Yuribdi u. Ha, yana nimalaringiz bor? Ko'rsatmay olib kelin. Hozir. Hozir. Tami, ko'rsating endi, nimangiz bor? Javohga telefon. Keling, menga ko'rsating mashinalaringizni. Nima deydi? Asabi buzilib ketdi deyapti. Nima bo'ldi, Toy? Yaxshi bolani ham buzdingiz sizlar. Ko'rsatdim, Ko'rmadimmi? Jahli chiqdi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi sizga? Gapirdi dadam. A? Voy. Qo'ling shirinligini. Voy, juda shirin, Toy. Bitta burningizni usha, bobo.